Kiyimlaringiz xuddi shunaqa g'ijim holatda bo'lsa, buni ketkazishi eng oson yo'li aynan parovoy dazmol. Bu dazmoldan siz foydalanadigan bo'lsangiz, bunda birinchidan vaqtdan yutasiz, ikkinchidan kiyimlaringizda hech qanaqa dog'lar qoldirmaydi. Ushbu dazmolimizni uch xil funksiyada ishlaydi. Filtrlangan suv solinadi. Bug'i o'zi avtomat beradigan bo'ladi. Parovoy dazmolimizni komplektida вешалка si, dazmol doskasi chiqadi. Agar sizga turg'azib dazmol qilish noqulaylik tug'diradigan bo'lsa, bemalol обычный holatga qaytarib, xuddi shunaqa holatda ham dazmol qilaversangiz bo'ladi. Boshida aytganimdek, filtrlangan suv shu yerdan solinadi, 2,5 litrgacha suv shu yerga ketadi. Biz sizlarga har doim eng yaxshisini ravo ko'rganmiz. Like bosib obuna bo'lib qo'ygan har bitta mijozimizga ushbu mahsulotimizni bor yo'g'i dollardan qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, zakaz qilsanglar bo'ladi.